Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, Real Estate Murodni kuzatib borayotganlar. 2 sotixli korobka Gvardeyskiyni shundoq ro'parasida yangi mahallada yangi hovlimizni sotilyapti. Hozir men sizlarga kiruvrushidan boshlab va mahallamizdan ham bitta ko'rsatib o'taman. Bu yerda kiruvrush vhodnoy darvozamizga hovlimizga bemalol bitta mashina kiradi. Keyin binoyimizga kiruvrush bu vhodnoy eshigimizga binoyimizdan mana bu yon tarafidan ko'rinishi, bu yerda yozgi oshxona qilish uchun joy tashalgan, keyin tashqari tarafdan sanuzel, hozir endi men sizlarga mahallani ko'rsatib o'taman. Mahallamizdan ko'rinishi ikkita yonma-yon mana korobka turibdi. Keyin bu mahallamizga zakritiy dvor, faqat mana shu mahallada yashaydiganlar kiradi. Endi hozir men sizlarga bitta planirovkani ko'rsatib, tanishtirib o'taman. Binoyimizning kvadrati 300 kvadrat. Oshxonamizning oynalari mana mana shunday ko'rayotganingizdek panoramali tashlab ketilgan. Keyin bu uyimizga asosiy kirish. Asosiy kirishimiz bilan uyimizda bitta katta hol joylashgan. Bu yerdan ikkinchi qavatga chiqurishimiz, podvalga tushurishimiz. Bu bizda bitta katta zalimiz bo'ldi. Zalimizani oynalari orqa hovliga qaragan, orqa hovlimizda bemalol quyosh tushadi, havo aylanadi va spalnamizni ham oynalari mana shu orqa hovlimizga qaragan ko'rayotganingizdek. Keyingi xonamiz bo'lsa bu bitta oshxona. Oshxonamizda ham bemalol mashinaga kuxurni garnitur qilinsa, bu yo tarafida bemalol ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysa bo'ladi. Oshxonamizning tarafdan hovlimizning ko'rinishi. Keyin bu yerda birinchi qavatimiz uchun общий санузел va birinchi qavatimizdagi spalnamiz. Oynalari orqa hovlimizga qaragan. Endi hozir men sizlarga ikkinchi qavatimizning planirovkasini ko'rsatib o'taman. İkinci qavatga chiqishimiz bilan shunda chap qo'limizda bitta katta spalni joylashgan. Keyin ikkinchi qavatimiz uchun bitta hol. Katta hol, buni o'zini balkonlari bor, mana bunaqa ochuv ko'rayotganingizdek. Balkonimizdan mahallani ko'rinishi. Ikkinchi qavatimiz uchun общий санузел bu yerda joylashgan va ikkinchi qavatimizdagi uchinchi spalnamiz. Bu spalnamizning o'zining ichida sanuzel va mana mana shu yerda garderobni qilish uchun joylari tashlab ketilgan. Va bu ikkinchi qavatimizdagi uchinchi spalnamiz. Bu obyektni reklama qilib berdik. Gvardeyskiy, Yunusoboddagi Gvardeyskiyni shunday ro'parasida joylashgan yangi mahallada yangi hovli sotilyapti. Korobka zakritiy dvor. Mashinada telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Telefon qilib bemalol joyi egalaridan to'liq ma'lumot olasizlar.